O'zlari yaxshilar, sal dag'allar. O'zlari yaxshilar, sal pulga qattimlar. Nima qilib, masalan, yetsak bo'ladi? Bitta yo'li bor buni. Yo'llar ko'pi, bittasi shu. Ro'molingizni qattiq qilib bog'laysiz ovqat qilishdan oldin. Mana bu tushib ketib qolmasligi uchun unda turgan. Ovqatni bismillah deb boshlamaysizda, kimnidir o'sha go'shtini мясорубка ga tashlab qilasiz, piyoz artasiz, kartoshka artasiz, qovurasiz. Ha, o'zi shunga loyiq edi, o'shaning uchun qaytib keldi. O'zi o'shaning uchun o'sha. Nima deb o'ylaysiz, shu ovqatni yegan odam sizdan qizg'anadimi keyin? Shu ovqatni yegan odam karim bo'lib qoladimi? Halim bo'lib qoladimi shu ovqatni yegan odam? Bu ovqatni yegan odam nima bilan qovurgan bo'lsangiz, o'sha sifat bilan sifatlanadi. Sizga nisbatan halim bo'lishlarini xohlayapsizmi? Bismillahir rohmanir rohim. Al Halim deb boshladingiz. Al Halim, Al Halim, Al Halim deb qovuryapsiz, suzayotganda ham Al Halim deb berdingiz. Shu narsani ko'p takror qilsangiz, bu kishida halimlik sifati paydo bo'ladi. Karim bo'lishlarini xohlayapsizmi? Shuni ayting. Nima xohlayapsiz? So'rang. Qalblarni ochishni xohlayapsizmi? Robbimizdan Al-Fattah degan ismlari bor, zikr qilinglar. Aytishadi, bitta bismillah ayol 40 ta namozxonni namozdan chiqazib yuborish xavfi bor. Bitta bismillah bilan taom qiladigan ayol 40 ta benamozni namozxon qilib qo'yishi mukofoti bor. O'shaning uchun taom qilyapsizlarmi? Shu narsa bilan qilinglar.